Assalomu alaykum. Chorva YouTube ishqibozlari, Chorva House uchun mana maxsus original sigirlar arzonchi akani fermalarida. Bahosi kelasizlar. Va'da berganimizdek, zo'rlarni olib kelamiz dedik. Mana mana rossiyskiy tozasi. Birinchi qoringa mana. Zo'rlari kelgan, xudo xolasi kelasizlar. Hammamizni bo'g'oz bahosi bir kunda to'q qoladi. Qirg'iz shvet so'raganlarga mana qirg'iz shvetlari. Mana chovra zot deganlarga mana Hindistonnikidan. Kevrasizlar, hurmatli do'stlar, mana hammamiz 20 ta sutga. Zo'r zo'r yangi tug'gan sigirlar kelgan hammasi. Mana. Sigirlarimiz zo'r. Argina. Hamma taraflama. Chempion xudo xolasi kevrasizlar. Hurmatli do'stlar. Zo'r zo'r sigirlarimiz kelgan. Faqat chorva xavs uchun maxsus videolar qilib. Mana Odiljon ukamiz ham xizmatdalar. Xudo xolasi bitta-bitta yurg'izib. Yomonlar kelgan. Karobkalarga e'tibor beringlar, hurmatli chorva ishqibozlari. Karobkalarga 5 baho gap bo'lishi mumkin emas. Mana 26 million so'm bo'g'oz. Mana mol chempionlar. Yigirma kunda tug'adi xudo xolisi. Faqat arzonchi akani fermasida. Mana birinchi qoringa. Bebaho sigirlar xudo xolisi. Zo'rlari kelgan, zo'rlari. Hozir ham 8 ta molimiz ichkarida, hozir keldi, yetib keldi ular. Yomg'irda ozgina bo'kib qolishgan ekan, ustidan yomg'ir o'tib. O'shaning uchun hali video qilmadik ular. Xudo xolisi. Ularning ham videosi chiqadi kech paytga borib. Kelaverasizlar do'stlar. 24 ta molimiz bor hozircha fermada. Mana maqtash kerak yo. O'zingizlar baho beraveringlar. Mana 24 million so'mga. Xudo xolasa 30 ta bersak kerak. Xudo xolasa. 2-3 kunda tug'adi. Cho janob. Mana mana sigirimiz ham 24 million so'm. Mana 26 million so'm, 24 million so'm. Mana 26 million, 24 million. Mana 24 million. O'zingizlar baho beringlar, o'zingizlar hurmatli do'stlar sigirga. Mana chempion sigirlardan. Bir 20 kun bor buni ham tug'ishiga, ikkinchisini tug'adi. Mana tug'gan sigirlarimiz ham bor. Bugun erta tug'adigani ham bor. Mana qora to'ppimiz juda bir boshqacha mol. Bilsa ekan, qora to'ppi mana peshanasida to'ppisi bor. Ikkinchi qoringa. Mol juda ham boshqacha. Mana orqalari. Bo'g'oz ikkinchi qoringa bir 20 kunda xudo xolisa tug'adi.
Hamasi bir-biridan a'lo sigirlar kelgan. Ko'rasizlar hurmatli do'stlar. Mana shoxlarga e'tibor beringlar. Hamasi chiroyli mana. Mana bunda ham 24 million so'm narxga qo'yamiz. Mana menga 21 million so'm. Mana bu bugun yerda to'g'ri qoladi xudo xolisi. 18 ta 20 ta demaymiz. 15 ta olaverasizlar. Endi bu birinchi qora hali sog'maganmiz, svitaniyadan o'tmagan. O'zingizlar ko'rib baho beraverasizlar. 21 million so'm naqd. Birinchi qora. Ichini ko'rsatib qo'ying. Ikki kuray. Bo'ldi. Mana qirg'iz shved so'raganligi. Ey, 23 million so'm. Qirg'iz shved bir dona o'zi. Mendan so'rashyotdi, qirg'iz shvedlardan bormi deb. Shoxligidan faqat deyishdi. Mana shoxligi. Shoxi ham chiroylisiz mana. Toza qirg'iz shved mana. Kelurasizlar. Xudo xohlasa 15 kunda tug'adi mana bu sigirimiz. 23 million so'm toza qirg'iz shved so'raganligi. Mana hozir shoxlari, rangi, oq yelin, oq so'zga hamma yoq kelishgan. Endi yelin sola boshlayapti bu. Bo'ldi, hurmatli do'stlar. Sizlarni fermada kutib qolamiz. Zo'r-zo'r mana bular tug'ganlari. Mana birinchi qoringa mana 20 ta sutga mashta sog'ib ko'rib olaverasizlar. 20 ta sutga mana. Hurmatli do'stlar. Ana. Yong'ir yog'yapti, sababi dumini ko'tarib o'zini ehtiyot qilib yutdi sigirimiz. 20 ta sutni shu yerda sog'ib ko'rib olaverasizlar. Birinchi qoringa. Mana bolasi, yonida. Urg'och bolasi. 23 millionga 20 ta sut. Mana birinchi qoringa. 18 ta sut. 23 million birinchi qoringa. Hozircha dev sigirlar. Kelaverasizlar hurmatli do'stlar. Faqat chorva xavs uchun maxsus videolar. Yovvosh yeb ichini berayotgan sutini ko'rib olaverasizlar hurmatli do'stlar. Sigirlarimiz zo'rlari kelgan fermamizga deb kutib qolamiz. Kelaverasizlar. Ichkarida ham 8 ta sigirimiz bor. Sal yong'irda ivib ketganligi sababli video rolik qilishdan voz kechdik. Mana bugun ertalab kelgan mollar.